çok çıkardı. Benim iyiyim ha. Çok umut bitti. Çok. Ya çakır var lan, onu kaçan çıkardı. E tuhar ey. Dur oldu işte. E bok de şimdi kur ha. Ha ne oldu? Kutun telefon kurum var, kıt kovardı şuna sen. Her 5 minutta telefon kuradı. Kattasız. Battar var illa. Ve saniye ayol işi de kabi. Ve tuğurzu beni genç oğlum deyip gitti. İşte oturken de yem olmayayım hani. Hani 2 minutta telefon kuradı. De, şuna sen ya. Telegram'da translatı taşı var ya değilim hani kadar. Şuna kan geçen yok hadi de yani. İşte dur yapayım diyeyim. Yapırım. Sen kuluna gel, uylen senin bana sağ ol. Ha? Ha? Ha, kota? Ha? Oynaşın mı lan ben? Ha, bopti. Ha, bugün bora ben bopti ha. Davay, ha. Bir kor yapırdılar yani şu ayı olan. Mazza mı? Sıra gel mazza mı? Az karat durgun ben geldim. Al ulan neyin korağımızı? Assalomu alaykum azizlar. To'g'ri bir qarashda hammaga birdek tanish bo'lgan vaziyat, holat umuman olib qaraganda nima qildi? Masalan, men ham rashk qilaman. Nima, Bobur, siz ayolingizni rashk qilmaysizmi? Berayotgan savolingizni qarang. Men ham albatta rashk qilaman, lekin har bir narsani me'yori bor. Aynan ushbu me'yorni vaqtida jilovlay olmasa xunuk oqibatlarga olib kelishi mumkin. Shu fursatda bizni tomosha qilayotgan qadrli yurtdoshlarimizga assalomu alaykum deb qolamiz. Bugungi gap chiqdi ko'rsatuvimizning mavzusi rashk haqida. Demak, biz boshladik va demak, o'sha rashkning o'ziga xos bir yomon jihatlari desak ham bo'ladi, to'g'rimi Bobur? Biz hozir Yunusobod tumanidan tashrif buyurgan va xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor Dilnozaxon sizni xush ko'rdik. Sizga so'z navbatini bersak, rashkning yomon oqibatlari haqida o'z ish tajribangizdan kelib aytib bersangiz. Albatta, rashk mavzusi juda ham hozirgi kunda ko'payib ketayotgan, ajrimlarga asosiy sabab bo'layotgan bir dolzarb mavzuga aylanib bormoqda. Chunki bizga tushib kelayotgan arizalar, murojaatlarni asli tegi mazmuni, mohiyati tegida rashk yotayotganini ko'rib turibmiz. Rashk ko'proq ayollardan bo'lyaptimi yoki erkaklardanmi? Ko'pincha ayollardan. Afsuski, ayollarimiz tomonidan rashk sodir etilyapti. Bizga juda ham yaxshi ma'lumki, qadim-qadimdan Zaynab bilan Kumushning o'rtasida bo'layotgan mojaroga ham aynan rashk sababchi bo'lgan. Mana shu narsa haligacha davom etayotgani bu juda ham achinarli holat. Yaqinda mana kuni kecha ham bo'lib o'tgan shu muhokamada ishtirok etganimizda asli mohiyatda shu birinchi ayolidan qolib ketgan shu xotiralarini ikkinchi ayoli haligacha esiga solishi davomida sabab bo'lgan. Tinch turmushni buzilishiga olib kelinayotgan holatlarni ko'rib turamiz. Birinchi ayoldan mana shunday holatlarda qanday bir holatdan chiqasizlar? O'zingizga xos maslahatlar ham berasizmi? Maslahatlar beriladi albatta bu mutaxassislar. Qanchalik inobatga olinayapti mana shu holatlar? Rashkni paydo bo'lishiga aslida sabablar ham bo'ladi-da. O'z-o'zidan rashk kelib chiqmaydi. Yigitlarimiz, erkaklarimizdan tomonidan shamol bo'lmasa deydi-ku. Shubha gumonlarni ko'payishi yoki turmushga yolg'onni aralashuvi yoki o'sha gumonsirashga, xavfsirashga vaziyatlarni to'g'ri kelib qolishi ayolda eriga nisbatan shubhani, rashkni ko'payishiga sabab bo'lib kelmoqda. Yoki aksincha, ishlaydigan, karyera qilayotgan yoki o'zini hayotda bir o'rnini topishga harakat qilayotgan ayollarimizga eri tomonidan to'sqinliklarni asosan rashk tufayli ko'rsatib berishadi. Nimaga shunaqa rashk qiladigan erkaklarimiz unda shu ayollarni ishlashiga ruxsat berishadi? Bobur aka, sizda qanaqa fikrlar bor? Nima uchun ishga borishga ruxsat berishadi-yu, orqasidan rashk qilishadi? Menimcha bu savolim norim bo'ldimi, Bobur aka? O'rinlimi? Men bilasizmi, bu savolingizga javob berishim qiyin, chunki bizani uyimizda hammasi juda ham yaxshi. Bu ota meros, otam rahmatli shuncha yil yashaganlar, 40 yil
Hatta ki sanam demeganlar. Siz sizrab gapirganlar. Siz rashq qilmagansizmi ayolingizni? Shaxsan o'zingiz. Endi menimcha erkak odam rashq qilmasa bu normal holat emas. Rashq qilmaydi. Demak, ularda ham shu holat bor, to'g'rimi? Albatta. Bular aytganlaridagi rashq qilish faqat me'yori bilan bo'lish kerak, chunki bir-biriga bo'lgan munosabat, mehrni o'ziga yarasha bir ko'rinishi rashq. Shakari ham ozi shirin deyshat. Albatta, albatta, lekin hammasi men nimaga e'tiboringizni qaratmoqchi edimki, otamni eslaganim, otam umrlari bo'yi qo'llarini tekizmaganlar onamga. Sizrab gapirganlar hech qachon unaqa me'yordan chiqilmagan. Urush janjal qaribda oilada bo'ladi. Bizga ham ota meros bo'lgan. Men ham xuddi shunaqa bir faxrlanib ayta olaymanki, oilamizda to'g'riman san deyman, lekin hech qachon qo'limni tekizmaganman. Biz bir-birimizni san desangiz ham hurmat qilasiz, to'g'rimi? Albatta. Endi yana bir narsaki, shu urush masalasiga keladigan bo'lsak, bu juda ham bir noto'g'ri holat, erkaklarning shu o'ziga yarasha bir zaifligini bir ko'rinishi. Rusiyada bir maqol bor. Sevadi demek uradı. Lübit znaçtı bir oldu yani. G'alati mantiq. Agar uni urib mayib qilsa juda ham yaxshi ko'radi deganimi? Agar o'ldirib qo'ysa chin dildan sevadi deganimi? Shuning uchun menimcha bu yechim emas. Buni bir chiroyliroq mana psixologlarimiz bor. Ular orqali yechim topish to'g'ri bo'ladi, bo'ylayman. Hozir bevosita psixologlarga bugungi mavzu yuzasidan psixologimizga murojaat qilmoqchiman. Rashk tufayli er tomonidan kaltaklangan ayollar bor. Aynan ushbu kaltaklashgacha boradigan sabablar nimalarda bo'ladi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aslida rashk bu ijobiy xislat. Ya'ni qizg'onish xususiyatini orttirilgani. Bilasizmi, kichkina bolachalar bu narsa ko'p kuzatiladi. Ya'ni oilaga yangi mehmon ukachasi tug'ilganda bolalarda qizg'onish xususiyati bo'ladi. Hattoki o'sha chaqaloqni bir urib bir nima qilgan bolachalar ham bor. Ya'ni bu qizg'onish, ota-onasini qizg'onish. Asta-sekin bu qizg'onish kuchayadi va boshqalarga o'tadi. Mana maktabda ishlayman, psixolog bo'lib, shunaqa o'g'il bolalar borki, o'zini sinfidagi qizlarni boshqa sinf yigitlaridan o'smir paytda juda ham qizg'onishadi. Himoya qilib yurishadi. Demak, bu har bitta insonning bo'lishi kerak. Aslida bu ijobiy xislat. Bo'lish shart, lekin me'yorda aytganingizdek. Oilada rashk bu ishonchsizlik me'yorini qayerdan bilsak bo'ladi? Qarang, bu ko'proq mana rashk o'zi. Me'yordan ortgani bu bolani o'sha insonni o'tmishiga borib taqaladi. Ya'ni oilaviy muhitida. Ya'ni ko'pincha ba'zi bir oilalarda ota-ona o'rtasidagi nizolar, kelishmovchiliklar albatta farzandga ta'sir qiladi. Ya'ni onani shunaqa gaplari bo'ladiki, hamma erkak bir go'r. Shunaqa fikrlar juda ko'p oilalarda bo'ladi. Va shuni gapirurgandan keyin haligi qizda erkaklarga ichki, ya'ni ong ostida nafrat paydo bo'lib qoladi. Ana shu narsa kelajakda turmush qurganda xalaqit beradi albatta. Yoki yigitlar, misol uchun, shunaqa vaziyatlarni ko'rgan, balkim onasida, balkim boshqa qarindosh urug' qo'shnisida ayol xiyonat qildi. Unda ham o'sha shunaqa voqealar ko'paysa, ongostiga joylashadi, ayollar xiyonatga moyil degan. Va o'sha rashk o'zi uylangandan keyin xotinini rashkini, ya'ni rashk qilishni me'yordan orttirib yuboradi. Shunaqa bir yigitni eshitgan edim, xotini domda oynadan hattoki soyasi ko'rinsa chiqib urarkan. Hattoki shuni oqibatida qarindosh urug'lari bilan yuz ko'rmas qilardi xotinini, oxir oqibatda uyga qamab qo'ydi. Xotin chidab yashavatdi. Telegram manzilimiz orqali audio murojaat bizga yetib kelgan. Aynan ushbu audio murojaatda erlari rashk qilayotgan ayolni, demak, ichki kechirmalarini hozir birgalikda tinglasak-da, undan so'ng esa suhbatimizni davom ettiramiz. Rahmat. Yoshim 38 da. Oilaliman. Oilamiz yaxshi. Ro'zg'orimiz bud. Ikkita farzandlarimiz bor. Ammo xo'jayinimlarni bular bo'lmasga rashk qilishlari hayotimni rasvo qilyapti. Bir xil dugonalarim, yaxshi ko'ring, rashk qilsa, demak yaxshi ko'rar ekan deyishadi. Lekin to'yda erkak qarindoshimiz, amakim bilan ko'rsam yoki jiyanlarim bilan birpas gaplashib qolsam, uyga kelib qaytayman. Shu ham yaxshi ko'rishmi? Albatta, o'rtaga qaynanam tushadilar. Meni tomonim bo'ladilar. Ammo erimning ko'ziga bu vaqt hech nima ko'rinmaydi. Tarsillab urib ketaveradilar. Hatto ust boshimga kiyim-kechak olish uchun ham qaynanam bilan tushaman. Digonalarim bilan esa faqat uy telefoni orqali gaplashishga ruxsat bor. Mana hozir ham singlimni telefonidan yuboryapman xabarni. To'g'risi to'ydim. Yana qancha chidash mumkin bilmadim. Bunday vaziyatda sabab o'zi nima, Bobur? Ishonchsizlikmi?
Rashkni erkak kishi qo'l ko'tarkin ayoliga. Rashkni asl oqibati bu ishonchsizlikka kelib chiqadi, lekin yo'q, shuning uchun qo'l ko'tarish kerak. Yo'q, qo'l ko'tarishga men ochig'i shaxsan men qarshiman va bu borada aniq fikrlarni, mulohazalarni mahalla raisimizdan eshitsak, bunday vaziyatlarda mahalla qanday yo'l tutadi? Assalomu alaykum. Haqiqatdan ham hozir men bilasizmi, sujetni qo'yganingizlarni o'zida menda ayrim bir savollar tug'ilib qoldi-da. Mana masalan, bu munosabat. Birinchi navbatda bu er-xotinning o'rtasidagi munosabatdan kelib chiqadi. Albatta. Rashk qilish yoki rashk qilmaslik to'g'risida. Mana hozirgi sujetni ko'rganimiz holatida menga xopsi negativ qabul qilgan narsam shu bo'ldiki, bu erkakni ayoliga bo'lgan munosabati. Munosabatda hozir darvon o'rtalar bilan mayna qilishni boshlayapti. Buni hamma o'rtalar ham ko'rib turibdi. Demak, ayolini shunaqa mayna qilish, unga nisbatan o'sha bir haqorat munosabat bildirish ko'rinmoqda. Bu erkaklarga bu juda xos. Masalan, kimdir o'ziga shu narsani bir mazza qilib, men o'zimcha kuchli odamman deb hisoblaydi, shu narsani ko'rdi. Xuddi shunaqa, to'g'rimi? Lekin men bu yerda bu narsani juda negativ holatini ko'rdim. Aksincha, bu yigitimiz hozir, "Ha, oysa, yaxshimisiz? Salomatliklaringiz yaxshimi? Tinchlikmi? Mayli, sizlamasdan turib, onasi yaxshimisan, nima bo'ldi? Tinchlikmi?" desa, shu yerda hozir munosabat butunlay o'zgargan bo'lardi. Ayol ham boshqacha munosabat qilgan bo'lardi bunga. Adasi, "Tinchmisiz? Qachon kelasiz?" Vaziyat o'zgarardi butunlay. Hozir bu sujetda bu yigit rashq to'g'risida hozir ketmayapti bu gap. Albatta, ayolda shu erkakka nisbatan rashq qilish xususiyati paydo bo'ladi. Demak, o'ylashi mumkin. Mana hozir aytib turibdiki, men kim biladi o'ylashim bilan o'tiribman yoki bir kimdan bilan o'tirib. Albatta, buni provotsirovat qilyapti o'zini shu olib kelyotgan shu janjalga rashq qilish holatiga olib kelib turibdi-da. Bu hozir negativ holat. Shunaqa holatda azgina sal chiroyli, shirin so'zli bilan munosabat bildirsak, albatta, hamma narsa joyiga tushib ketadigan umiddaman. Mana bizning oilamizda men hozir 87-yil yilda turmush qurgan bo'lsam, hozir shu kunki mayda chuyda kichkinagina bir nimalar o'tadi-ku, lekin boyidagi ayol kishini kamsitish, ayol kishiga past nazarda qarash degan holatni butunlay cheklab qo'yilganimiz aniq xonadonimizda. Rahmat. Suhrob akaga ham murojaat qilmoqchi edik. Mana shu mavzu yuzasidan qanday fikrlaringiz bor? Har doim ham sevgan erkak ayoliga rashk sabab qo'l ko'taradimi? U rashk sabab bo'layapti mana shu urush janjallarga. Avvalambor assalomu alaykum. Endi bir nechta savollar bo'ldi bu yerda. Shu boshidan javob berib ketmoqchi edim, o'zim fikrimni bildirmoqchi edim. Xo'p, ishga yubordi, rashk qiladi. Nimaga ishga yuborsanglar, rashk qilasiz. Biz ishga yubordik degani uni rashk qilmaymiz. Bu juda ham qiyin degan savol. Hamma narsaga tayyormiz degani emas. Albatta, normal erkak, o'zbek jamiyatidagi musulmon erkagiga, men boshqalarga nisbatan bir anaqa qilmoqchi emasman, rashk qiladi. Bu ijobiy tushuniladi. Lekin har narsani to'g'ri aytishda bo'yi me'yori bor. Albatta. Va bu me'yordan chiqmaslik kerak. Hozir bu holat bo'yicha mana bu sujetda ko'rganimiz bizani millatimizda ham va Yevropada ham bor. Mening uyim mening qo'rg'onim deydi. Qo'rg'onmi? U joydan hech narsa chiqmasligi kerak edi o'zi gap. Hozir bu yerda u birov bilan oilaning ichidagi gapni muhokama qilish o'zi noto'g'ri. Demak, noto'g'ri deb bo'ladi. Albatta, maslahat so'rayaptilar-da bizdan. Yo'q, bu ayol kishini aytmayman, erkak kishini aytayapman. Bolalarni bunaqa qilish. Ayol kishi ojiza, u albatta har tarafdan yordam so'raydi, boshqa qiladi, biz buni normal tushunamiz. Endi gap jismoniy kuch ishlatishga keladigan bo'lsak, qonunchilikda u hech kimga bunaqa huquq berilmagan. Rashk tufayli bu asos bo'la olmaydi umuman bunaqa kuch ishlatishga. Lekin jinoyatlar ikki xil bo'ladi, bu ochiq, biz biladigan oshkora o'sha bu huquq muhofaza qiluvchi organlarga ma'lum bo'lgan va ma'lum bo'lmagan jinoyatlar ular murojaat qilmaydi va bilinmaydi. Endi murojaat qilmasliklarining sabablari ham bor, biz bilamiz, agarda murojaat qilsalar bu narsa kelgusida oilani parchalanishiga olib kelishi mumkin. Sizni ish tajribangizda shunday holatlar bo'lganmi? Misollar bilan keltirsangiz bo'ladi. Ish tajribamizda bunaqa holat ko'p bo'ladi. Hatto erkaklar ham kelib murojaat qilgani bo'lgan, nafaqat ayollar. Erkaklar ham kelib, ayolim aynan qanday murojaat bilan kelishgan Suhrob aka? Ayolim boshqa bir odam bilan yurgandek menga tuyulib turibdi. Shuni biz o'sha men huquq muhofaza qiluvchi organlarda ishlagan paytimda shunaqa murojaat bo'lgan. Shunga nisbatan huquqiy chora ko'rishinglarni so'rayman degan. Qanday huquqiy chora ko'rsa bo'ladi? Bunaqa huquqiy chora yo'q deganmiz. Bu qonunchilik bilan sizni nima deydi bir ayolingizni kim bilandir gaplashayotganini cheklovchi, uni erkinliklarini, konstitutsiyaviy huquqlarini cheklaydigan bir hech qanaqa bir huquq yo'q. Uni hali bir jinoyat qilmadi yoki ijtimoiy xavfli qilmish sodir qilmadi. Mana hozir bu opamizmi, singlimizmi aytib turibdilar. Ama kim bilan yoki tanishlarim bilan gaplashsam urib ketadi. Endi tangani ikkinchi, uchinchi taraflari ham borda. O'zi bu yerda nima deydi, musulmonchilikda aytadi, er-xotinni tuproq bir joyda olinadi deb.
erkek kişi buna kabulse ayol kişi babır sal kana kadar yol topşu maslaşı ayol kişi şu narsaki maslaşı kerek hazır babırge albatta söz berem sizge şu narsaki obormasligi kerek edi mayli ko'rib turibdi endi kelib yaxshi gapirib men u amakim bo'lsa qarindosh urug'ini menimcha tanisa kerak eri hamma qarindosh urug'ini tanimiz ku biz begona odamdan chiqasi erki men u erini urganini oqlamoqchi emasman faqat biz hissiyotlarga berilmasdan ikkala tarafni holatiga ham obyektiv baho berishimiz kerak rahmat rahmat Suhrob aka Fantaziya kuchli bo'ladi. Fantaziya. Ya'ni tasavvurida agar eri kelishgan bo'lsa, ko'proq bu ayollarda kuzatiladi. Agar eri kelishgan yo o'ziga qarab yuradigan yo yaxshi joyda ishlab, chiroyli kiyinib yuradigan bo'lsa, unday ayollarning fantaziyasi juda ham kuchli bo'ladi. O'sha ayollarni tasavvurida ya'ni shubha qilaveradi. Ya'ni voy erim yurib ketsa-ya, voy erim bir nima bo'lsa-ya, kechiroq kelsa to'chni bitta ayol bilan yuribdi. Ana shunaqa fikrlar bilan men ko'pincha ayollarga aytaman, o'zingizni majbur qilasizlar. Eriylarni deymanda to'g'rimi fikr moddiylashadi bu psixologiyada bor mana shunaqa yoki eriga har kelganda kim bilan edingiz kim bilan edingiz degan savolni beraveradi mana hozir ko'rdik har soatda telefon oxiri erkak shu tasavvurni amalga oshirishga harakat qilsa kerak balki o'ziga ishonchi yo'qdir u ayolni balki o'ziga ishonmagan ayol boshqalarga ham ishonmaydi va shuni orqasidan juda ham katta nizolar kelib chiqadi Bobur aka so'zga chiqmoqchi edilar mikrofonni boydan berishib turibdilar Yemese ham qon, yemese ham qon degan ma'noda baribir majbur bo'ladi demoqchisiz. Men juda ham yaxshi aytdilar, psixologik aspektiga e'tiboringizni qaratmoqchi bo'lganman shu holatda, vaziyatda. Bilasizmi, mana shu erkaklar ko'pincha yoshlikda urushib to'polon qilib yuradi, lekin ko'p sportchi o'ziga baquvvat bo'lgan erkaklar ko'pincha konfliktdan qochadi. Agar turtinib ketsa, innamasdan ketadi. Bilasizlar shu holatni. Lekin o'ziga ishonmagan zaifroq bo'lgan erkaklar shu yerda shallaqilik qilib to'polon janjallar ko'taradi albatta bu ruschasiga kompleks nepolnatsennosti deydi o'zbekchasiga to'laqonlik bo'lmaganlik kompleksi desak menimcha to'g'ri bo'ladi ana shu holat menimcha rashkda ham mavjud ya'ni misol uchun ikki tomon ham o'zini tashqi ko'rinish yuzasidan yoki bo'lmasam fizik nuqtai nazardan jismoniy nuqtai nazardan yoki moliyaviy nuqtai nazardan to'liq his qilmagani uchun shuni bir qaysidir ma'noda kompensatsiya qilish uchun qo'l ko'taradi, janjal qiladi. Menimcha shu masalaga ko'proq e'tibor berilsa, bu narsani yechimi topiladi deb o'ylayman. Marhamat, ushbu masalaga munosabatingiz qanday? Qanday bir holatlar bilan murojaat qilishadi sizga? Endi hozir to'g'ri gap gapiryapsiz. Mana bir xilda uyda o'tiradigan ayollarimiz bor, ishlaydigan ayollar bilan uyda o'tiradigan ayollarning farqi bor. Mana meni sohamdan kelib chiqsak, ishlaydigan ayollar farqini aytmoqchimanki, mana uyda o'tiradigan ayol rostmana uyda o'tirib qolishadi-da. Men aytaman-da, masalan, sizlar ham ozgina o'zingizga qaranglar. Uy, ovqat, bola-chaqadan o'ralashib, ayol kishi o'ziga vaqt ajrata olmaydi. Sal mundoq o'ziga qarab, erkak kishi ishdan kelganda sal yarim soat vaqt ajratib, ovqat mana enlari ovqat yoki ovqat hidi yoki sochlar yuvilmagan Keyin erkak kishini baribir tabassum bilan kutib olish kerakman. Bu xohish yo'qligidanmi yo befarqligidanmi? Nima sabab bunday holatga nima deb? Endi bir xil erkaklarimizni ayollarimizga ortiqcha pul berishmaydi-da. Masalan, chiqib ozgina o'zingga qarab ke, yoki masalan, bir xil erkaklarni ko'raman, o'zligi olib kelishadi ayollarini-da. Men ayolimni shunaqa rasmlar ko'rsatishadi, mana shunaqa qilib bering sochlarini, mana shunaqa rangda bo'lsin, yoki mana shunaqa ko'rinishda bo'lsin. Siz o'zingizning holatingizda yana qanday bir nima ish tajribangiz? Qanday holatlar ko'proq uchraydi? Endi mani ish tajribamdan kelib chiqadigan bo'lsak, aytmamanku, ayollarimizga kelishadi, juda erim, xo'jayinim juda befarqlaya deb, mana shunda aytamiz, sal o'zingizga qarang, sal shirin muomala qiling, sal ishdan charchab kelganlarda. Endi o'ylashingiz mumkin, kech qolib ketdilar, qattilar, nima qilyaptilar, endi baribir ayol kishi sal bosiqroq bo'lib, nima bo'lgan taqdirda ham yaxshi kutib olib, qanday shunaqa vaziyatda o'zini bosishi mumkin, ayting. Endi Bunichi axir aytishadi, sesi rashk qiladi dedi. Yo, to'g'ri, rashk qiladi sesi, lekin erkak kishi ham rashk qiladi. Rashk ham me'yori bo'lish kerak. Mana bola etishgandek, bular bo'lmaski rashk o'rgandan keyin erkak kishini o'zi joniga tiyadi, haqiqatan joniga tiyadi, yana qiyatdi. Yoki ayol kishini ham ishlab, masalan, men ham ishlayman, boshqa qilaman, har xil vaziyat bo'ladi. Ha deb telefon qattasan, qattasan, qattasan degan savol o'zi ortiqchalik qiladi. Rashk ayollarga qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Qanday vaziyatdan chiqishlari kerak? Endi bular bo'lmagan rashk qilish kerak emas. Birinchi ishonch, birinchi ishonch kerak. Er xotin o'rtasidagi ishonch bo'lsa, menimcha hech kim rashk o'zidan o'zi qilmaydi. Aytmaman-ku, rashk nimaga qiyatdi? Erkak kishi nimaga chetga
qarayapti endi anaqa to'g'ri qarayapti. Boshqa ayollarga ham, boshqa ayollarga azgina o'zida ham masalan ayol kishi menda ham nimadir kam ko'stim bormikan? Nimaga xo'jayinimlar boshqacha sovuqroq demoqchiman-da endi. Erkak kishi ham, balki bu xarakterga ham bog'liqdir, to'g'rimi? Endi bunosiba nima deysiz bu borada? Mavzusida murojaat qilinganlarni holati o'rganilganda rashk qilinayotgan insonlarni o'zi bu holatdan ko'proq qoniqishadi-da. Ichidan qanaqadir maza qilishadi, chunki uni atrofidagi bo'lgan insonlar qizg'onmoqda. Bunda qo'pol qilib aytganda talash bo'yapti bu inson. E'tiborda, bu hozir har tomonlama e'tiborda markazida. Mayli oilada bo'ladimi, ishxonada bo'ladimi, jamiyatda bo'ladimi, bu inson rashk qilinayotgani uchun o'ziga bo'lgan ishonchi bir pog'ini yuqorilanadi. Oilada bu narsaga dars ketdimi? Ishonch orqali yoki boshqa bir orqali suiiste'mol qilinishi boshladimi? Oraga yolg'on aralashyapti. Va shunaqa paytlar bo'ladiki, agar er tomonidan ayol rashk qilinayotgan bo'lsa, erni ko'proq rashqini qo'zg'atishga bo'lgan o'zida ham harakatlar bo'yapti. Ya'ni ko'proq o'sha narsa bilan ozor berishga yoki o'sha narsani yanada kuchayib ketishiga o'zlari zamin yaratib berishyapti. Bu holatda biz olib kelib gaplashamiz. Gaplashilganda o'sha kam ko'sti yetishmagan munosabatlarni to'ldirishga harakat qilamiz. Ayol nimaga qo'ng'iroq qiladi? Chunki o'sha bir kunlik suhbat davomida eridan olinadigan energiyani ola olmagan uchun. Uyga kelganda o'sha mehrni olmagan uchun telefon orqali u narsani to'ldirishga harakat qiladi. Bo'ldi, rahmat Dilnoza. Hozir albatta Dildorba sizga yana so'z navbatini beramiz. Hozir bizda o'ziga ishonch yuqori bo'lgan yulduzlardan biri. Videoni birgalikda ko'ramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Rashkchimisiz degan savolga ha, albatta rashkchiman degan javob beraman, chunki menimcha har bir inson rashk qiladi. Sevsa albatta rashk qiladi. Lekin buning boshqa tomonlari bor. Asosli rashk bor va asossiz rashk bor. Asossiz rashkka bu albatta mayda-chudalarga, arzimas sabablarga qaratilgan rashk. Bu menimcha noto'g'ri. Chunki avvalom inson o'ziga va o'zining turmush o'rtog'iga, ya'ni partnyoriga ishonish kerak. Ishonch bor joyda menimcha hech qanaqa rashklarga sabab bo'lmaydi. Endi deyishadi, ayol kishi boshqacha rashk qiladi, o'ziga qarasa, chiroyli bo'lsa, o'ziga ishonch paydo bo'ladi. Shunda rashk qilmaydi boshqa ayolga nisbatan. Yo'q, bu noto'g'ri. Ming chiroyli bo'lsa ham, baribir erkak kishi balki chiroyiga qarar, lekin ichki dunyoga ham menimcha e'tiborli bo'ladi. Agarda ayol kishi chiroyli bo'lib, o'ziga qarasa, chiroyli kiyinsa va uning ichki dunyosi juda ham xunuk bo'lsa, albatta erkak kishi boshqa ayolga qarashga majbur bo'ladi. Bu mavzuda, bu masalada ayol avvalo o'ziga savol berish kerak. Qaysi jihatlarim turmush o'rtog'imga yoqmayapti yoki sevgilimga yoqmayaptiki, bu inson boshqa ayollarga qarashga majbur bo'lyapti. Endi rashk bu yaxshi narsa, lekin albatta aytdimki, asossiz bo'lsa, bu juda ham yomon oqibatlarga, ajrashishlarga olib keladi menimcha. Agarda asosli rashk bo'lsa va me'yorda bo'lsa, o'shanda rashkni albatta tushunsa bo'ladi, chunki bu odatiy tuyg'u va hammada bor tuyg'u. Aktrisamiz Gulnora o'ziga ishongan ayollar rashk qiladi deyapti. Psixologimiz buni so'zlariga qanday fikr bildiradilar? O'ziga ishongan ayolda ham rashk tuyg'usi bor. Bu narsa har bir insonda bor, faqat hammada har xil foizda. Ko'pincha ayrim insonlar yoshligida tan olinmagan insonlar bo'lishadi. Oilada, jamiyatda, do'stlar orasida va ular turmush qurgandan keyin ana endi kimidir egasi-ku, ayniqsa bu erkaklarda kuzatiladi. Ya'ni men xotinimning egasiman, ularda namoyishkoronalik, isterichnost boshlanadi. Va mana shu yo'lni, ya'ni namoyishkoronalikni turli xil holatda ko'rsatishadi. Ya'ni ayolni xotinning egasi sifatida, bu meni mulkim deb qarashadi-da. Lekin afsuski, har bir hissiyotni ortig'i ham stressga olib keladi. Albatta, rashkni ham me'yordan ortig'i turli xil depressiv kasalliklar, agressiyaga, ruhiy tushkunlikka olib keladi. Hattoki suitsidga ham olib borgan holatlar juda ko'p kuzatilgan. Mana ichki ishlarda yaqinda xuddi shunaqa rashk oqibatida bir oila erkak ayolini o'sha joniga qasd qildi. Buni
ijtimoiy tarmoqlarda tarqab ketdi, ko'rdingizmi? Ya'ni hali hozir eshitgandek, asossiz va asosli rashk bor. Ya'ni asossiz o'z-o'zidan chiroyli kiyinsa, rashk qilaversa, bu haligi o'ziga ishonmaslikni, namoyishkoronalik holatlari ko'proq bo'ladi. Rahmat kattakon fikrlaringiz uchun. Anorpa, endi sizga biz murojaat qilmoqchimiz. Mana o'zingiz hayotingizdan kelib chiqib, bemalol fikrlaringizni bayon qilishingiz mumkin. Qanday kechgan sizda mana turmushdagi holatingiz? Rashk bo'lgan oilangizda? Aziz mehmonlar. Assalomu alaykum. Xush ko'rdingizmi? Tok shouyla menga juda ham yoqadi. Har kuni shu gap cho'zilib ketmadi. Soat 9 dan qo'yaman shu hamma ishimni tashlab faqat sizlarni maylan ko'rsatuvlaringizni ko'raman. Biz sizdek muxlislarimiz uchun hamisha ijoddamiz. Rahmat, rahmat. Endi rashk degan so'z bu rashk faqat odamlarda emas. Bu rashk hamma inson borki rashk bo'ladi. Yosh boladan tortib boringa 7 yoshdan 70 yoshgacha rashk bo'ladi. Rashk siz bu endi bu manimcha hayot bo'lmasa kerak. Bu rashk ayniqsa mayli yoshlar unaqa o'tib ketadi. Boradi 60 50 dan oshgandan keyin pensiyaga chiqib yoshiga yetgandan keyin nafaqa. Ana u rashk boshqacha bo'ladi. Qanaqa bo'ladi? Mana chol kampir rashki ulayanda mana masalan 30 yil 40 yil billa yashaydi. Kampir bo'ladi, chol bo'ladi, bir-biriga suyanib suyanchiq bo'ladi. Juda ham suyanadiki, ay chol kampir qaqqa ketmasam boqliroq kelgan. Voy, meni nima qilas? Yo'q, yo'q, men sizana qilolmayman, sizana qilolmayman. Bu endi xavotirli rashki, bu sog'liq borasidagi rashk. Tubida turadi. Rashk degan so'z u bitta yoshlagan emas. Bola hamma narsa o'smirlar, bolman 7 yoshar bola ham ruchkasini bir narsani rashk qiladi. O'g'il onani o'g'il ona o'g'ilni rashk qiladi. Er xotin mayli o'z yo'liga, lekin menimcha rashk yosh o'tganda u juda ham kuchli. Siz hayotiy tajribangizda rahmat, rahmat. Aha, birisi kelsa, yo chay, choli, yo kampir bo'lsa, qanaqadir boshqacha bo'lib qoladi. Siz yoshligidagi rashk o'tib ketadi, o'tkinchi rashk. Siz cholingizni qaysi jihatlarda ko'proq rashqisi, tuyg'usi kuchayib ketadi? Kech kelganlaridami yoki qorinlari to'q kelgandami? Sizga yaxshi gapirganlardan, yomon gapirganlardan. Mendir qonimdan qidirib jo'natadi, deya bobur. Shunaqa demoqchisiz. Faqat yoshlaman, endi aytamanki, biroq shu yoshligimda menda ham bo'lgan. Men ko'pincha kech kelganlardan. Endi bizdan davrda bunaqa emas edi. Nima bo'ldi? Nima kech keldingiz? Ha, bunaqa ishim chiqib qoldi, qildi, bu qildi, dirdilar. Endi hozirgi rashk umuman boshqacha. O'ta kuchli rashk. Oldin bizda ishonch degan narsa birinchi o'rinda turadi. Rahmat kattakon Anorpa, marhamat sizga opaxon so'z bersak. Assalomu alaykum, xush ko'rdik sizni. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Rashk mana tajribamdan kelib chiqsak, mana yangi kelin paytimda xo'jayim rosa yomon rashk qilganlar. Men kasalxonada ishlaganman, shifoxonada 38 yil mana shu navbatchilikda ishladim. Tungi smena edi. Qoyil. Boshidan qizg'anardilar, chunki u paytda 85-84 yillar bizda aviatsionniy zavodda balansiyasida ikki tomonlama bo'linardi post, bir yo erkaklar, bir yo ayollar bo'lardi. 35 ta 40 tadan kasal yotardi. Men ayollar tomonida ishlardim. Nuqul ishdan kelsam o'tdingmi nariyaqqa duvrardilar. Nima deb javob berardi? Qayerdan sen Murskoy tomonga necha marta o'tding dirdilar. Voy, o'tmadim dirdim. Faktiki o'taman chunki tomirlarga tushib olmasa meni chaqirishardi. Qo'rqardim-da xo'jayinimdan. Yo'q, keyin bo'lali bo'lganimizdan keyin bu anaqalar qolib ketdi. A sizchi siz? O'zlari magazin mudiri bo'lib ishlaganlar. O'zim ham rosa qizg'anganman ba'zi bir paytlarda. Bular aytganlar. Janjallar qilarmidingiz? Ham aytganlarida ozgina ichib kechga qolsalar, qayerga bordinglar, qayerda o'tirdinglar? Do'stlar bilan birgacha o'tirgandirsizlar deb o'zim ham rashk qilardim ko'pincha. Lekin bir mana shu holatlar katta janjallarga sabab bo'lganmi? Bo'lgan. Bo'lgani? Afsuslanasizmi mana hozir shu yoshingizga kelib? O'sha payt bekor qilgan ekan mana shu janjallarni deb. Bo'ladimi shunaqa? Yo'q, menda janjal bo'lmagan-u, yon atrofimda qo'shnilarda bo'lgan. O'zim hayron qolganman mana bular psixologimiz aytganlarida, yon qo'shnimiz televizor shnurimini ham bo'g'ib qo'yibdi. Rashk sababi? Ha, mana shu rashk sababidan mana 3 ta bola hozir yetim qoldi. Otta 8 yil 10 yilga qamalib ketdi. Bu yomon narsa. Mana ayanchli oqibati to'g'rimi mana rashk? Bu ham endi ana aytganlaridek nima deydi? Sababli rashkdi bu ham. O'sha sababi borki shuni qilgan deyshadi endi qo'shnilar. Rahmat. Gulipa, marhamat, siz qanday fikrdasiz? Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Men juda ham og'ir mavzuni ko'taribdilar, to'g'risi. Mani o'zimga kelsam 50 yil turmush qurganman, 50 yil bo'ldi-da.
Hozir mana gapir beryapsizlar, men hayron qolman. Shunchalik rashq. Bizni bir-birimizga rashqmaganmiz, ishonganmiz. Sevishib turmush qurganmiz, to'g'risi. 6 ta bolamiz bor. Shu paytgacha xo'jayinim meni tushunib kelgan, men ularni tushunib kelganman. Sevsangiz ham rashq qilmaganmisiz eringizni? Ishonganman. Ay, ishonganman. Bilardim, meni ular juda ham yaxshi ko'rib olganlar. Mana ularni sevib turmush qurganman. Endi hozir mana endi er-xotinning o'rtasidagi rashqni gapiramiz. Lekin men mana ishxonada ishlaganimda 40 yil ishladim, nuroniy shifoxonasida-yu. Bilasizmi, qaynanalar kelinlarni o'g'lidan rashq qilishadi. Endi bu qanaqa degan gap? Nimaga bo'lmasa o'ylantirasan, kelinlar rashq qilsang o'g'lingni. Men shularga ham hayron qolaman-da, qaynanalar nima uni qilishadi? Baxtli bo'lsin. Rahmat. Ajrashib ketganlar ham bo'lgan-da. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Rashkni oshig'i bu salomatlikka ham ta'sir qiladi. Juda ko'p rashk qilish insonda asab tizimini buzilishiga, qon bosimini ko'tarilishiga va bu kasalliklarni yana ham avjiga chiqarib, insonni lohas qiladi. Bunga psixologimizning fikrlari qanday? Ruhiy kasalliklar shifoxonasiga borganimda bir ayolni ruhiy xastaligini ko'rganimda o'sha yerdagi vrachlardan so'raganimda rashk oqibatida shu yerga keldi degan gapni eshitganman-da, ko'rdingizmi? Ya'ni ruhiy shikast, uni tanasi sog'lom, lekin ruhiyati o'sha rashk oqibatida. Endi uni nima keltirib chiqargan u menga qorong'u, lekin shunoq orqasidan mana 50 yoshdagi ayol ruhiy xasta bo'lib o'ziga jabr qilgan shu ayol. O'ziga jabr qilgan, to'ppa-to'ri. Hamma narsa me'yori bor, hozir aytganimizdek. Hozir rashk qilmaganman dedilar, yo'q, ozgina bo'ladi. Kecha bo'lgan holat, turmush o'rtog'im bilan uyda oilaviy kechki ovqatlanyapmiz. Turmush o'rtog'imga telefon bo'ldi. Oldinda eshitdilar, ayol kishining ovozi. To'g'ri ishonaman, lekin bir qarab qo'ydim. Kimligiga taniydigan. Kim ekanligini bitta. Yo'q, so'ramadim, bildirmadim. Bunda qaradim, ishxonalardagi o'sha Umida. G'ururingiz yo'l qo'ymadimi? Yo'q, ishonaman, bilaman, chunki Umida opa bilan har kuni ko'rishadilar. O'zlaridan katta ayol, u bilan ish yuzasidan har kuni. Bunda qaradim, endi ovoz eshitganingizdan keyin baribir bo'ladi deb. To'g'rimi? Qanaqa, u ozgina bo'lsa ham bo'ladi, lekin bildirmadim. Ya'ni me'yorda ushlashga harakat qilaman. Bir bunda qarab qo'yaman deb. Siz bo'lganingiz uchun balki o'zingiz shunaqa erkin kontrol qila olasiz. Lekin bilasizmi, mana statistikaga ko'ra yer aholisi bo'yicha mana statistika olingan bo'lsa, erkaklarga nisbatan ayollar rashkchiroq ekan-da, baribir. To'g'rimi? Chunki hali aytganim, ular tasavvurga usta. Fantaziyaga, xayolatga juda ham usta-da va o'zlarining tasavvurlarida erlarini o'sha birov bilan deb ko'rib qo'yishadi. To'g'ri. Oxir oqibatda turli xil endi mana shu o'rinda bobir bir statistikani aytib o'tishim kerak. Bu tarixiy fakt desak ham bo'ladi. 10-chi asrda Xitoyda erkaklar umuman ayollarni rashk qilishmagan ekan, shunchalik ishonishgan ekan. Bunga sabab nima bo'lgan ekanki, o'sha ayollar kichkina qizaloqlik paytida ularni onaxonlari oyoqlarini qalin arqon bilan o'rab, oyoqchalariga kichkinagina tuflichadan kiydirib qo'yishgan ekan. Ya'ni gavda o'ssa ham oyoq o'smay qolgan ekan. Buning natijasida harakat sekinlashar ekan-da. Erkak kishi ham men ishga ketursam bo'ladi, ayolim nima qilardi, baribir uyda o'tiradi, harakati sekin deb unga butunlay ishongan ekan-da. Endi bilasizmi, o'shaga chiqolmagan, chunki bunday ayollar harakati oyog'i kalta bo'ladimi, oyog'i kichkina bo'ladimi? Bu degani, oyog'i kalta ayollar rash qiladi, qilmaydi, oyog'i umuman yo'q. Endi bu 10-chi asrdagi voqea-da, Bobur. Bunga meni shaxsiy fikrim, bu oyoqqa bog'liq emas va shu so'zlarga davom. Bu nimaga bog'liq, Suhrob aka? 90-95% da odamlarni ongidadi. Aslida yo'q narsaga bo'lib urush, janjal, jinoyat, ajrashish, mana opa aytganlaridek, bolalar yetim qolgan, er qamalgan, yo hech narsa bo'lmaganda ham odam o'zini o'zi sog'lig'iga zarar yetkazgan, o'ylab-o'ylab asabiylashaveradi, asabiylashaveradi, keyin doktorlarimiz bo'lganda xulosa berardi, u yurakka ham ta'sir qiladi, qon bosimiga ham ta'sir qiladi. Qo'rqqanga qo'sh ko'rinadi, to'g'rimi? Mana shunaqa bo'ladi-da, o'sha qo'rqqanga qo'sh ko'rinadi. O'zi aslida u muammo o'zini ichida-da odamni. Odam o'zini o'zi tarbiyalamaydi, o'zini ustida ishlamaydi, u tashqaridan qidiraveradi. Keyin asosli asossiz deganda hech kim rashk qilayotganda men asossiz rashk qilyapman demaydi. Chiroyli kiyindi, asosim bor mana deydi. Chiroyli kiyindi deydi. Lekin bilasizmi, mana hozir zamon tezlashyapti-da, turli xil gadjetlar, texnika rivojlanyapti. Mana shular ham rashkka yaxshigina sababchi bo'layapti. Rashkka agar o'zi rashk qiladigan odam bo'lsa, hamma narsa sabab bo'ladi. U
oldin gadjetli bo'lmaganda ham, boshqa qilmaganda ham, shu 10-asrda ham, mana demak 9da bo'lgan, 10da bo'lmagan. Derazadan qarab qo'ysa ham, derazadan qarab qo'ysa ham, boshqa bo'lsa ham rashk bo'laveradi. U faqatgina nima deydi, bir odamda ozgina ishonch bo'lish kerak, keyin albatta rashk qilish kerak. Rashk qilsangiz, u odamni sizga nisbatan nima deydi, uni qanaqadir qiymatga egaligini deymizmi? Qimmatlikka egaligini, u bizga kerakligini bildirib turishi bir vositasi ham bu. Albatta, albatta. To'g'ri aytdilar, nafaqat insoniyatda, bu hayvonlarda ham bor. Nafaqat insonlarda. Haqiqatan bolalar ham kichkinalar bir-birini rashk qiladi. Mana o'zimiz ham yoshligimizda onamiz boshqa opamizga, singlimizga yoki ukamizga qarasa rashk qilardik. Biz ham yaxshi ko'rardik. Ha, shunaqa deb o'ylardik. Aslida muammo ota-onada bo'lmagan o'sha payt. Hozir endi tushunyapmiz. Muammo o'zimizda bo'lgan. Biz shunaqa taassurotlar bilan, tasavvurlar bilan yurganmiz. Er va xotinlar ham ko'p holatda shunaqa tasavvurlar bilan yuradi. Haqiqatan ba'zi paytlarda bo'ladi shunaqa bir xiyonat deb nomlanadi. Biz ana tilda xiyonat bo'ladi, boshqa bo'ladi. Shunaqa holatlar bo'ladi. Lekin ko'p holatlarda inson taassuroti bilan oilani parokanda qiladi. Bu narsa bolalarni ota bilan ona urushgan paytda bu bolaga yoshligidan ko'ziga tushib tasavvurida juda ham bir oilaviy muhit buziladi. Oilaviy muhit buziladi. Ota-ona urushaveradi, urushaveradi. Bola keyin uydan ketgisi keladi. Bu bolalarga o'sha e'tibordan chetda qilayotgan yoshligi juda katta. Ham o'zini sog'lig'ini ketkizadi, ham bolalarga ta'sir qiladi. Rashk tufayli oilada janjal bo'layotganda mahalla ularni qanday yarashtirishadi? Avvalambor bunaqa hodisa bo'lib o'tgan bizning mahallamizda 1-3 yil oldin. Bilasizmi, ikkita intelligent oila, ikkalasi ham davlat xizmatida ishlashadi. Shunaqangi bir-biriga juda mos. Lekin ayol kishi erini rashk qilib shu asossiz biz tushunamiz. Bu narsani oxiriga yetganimizdan keyin asosligi ma'lum bo'ldi. Har safar chiqqanda tushuntirib borildi. Voy inson, odam tushungin, bu ering yaxshi odam, bunaqa noto'g'ri qadamlarni qo'ymaydi deb. Bilasizmi, bir 2 yil davomida tushuntirib bordik. Bu oila oxiri ajrashib ketdi. Ajrashib ketdi-da, vaholanki 1 yildan keyin yana qaytadan turmush qurishdi shular. Buni o'zini o'sha hozir aytib o'tganlardagi xayoliy o'sha narsalari buni rashqqa olib kelganligi, asosida ajrashib ketganligi butunlay tasdiqini topmadi. Uyalganidan mahalladan ko'chib ketib boshqa mahallada yashashdi shular. Nimaga siz bizni bularga rosa tushuntirganmiz? O'y to'g'ri tushungan, yaxshi insonlarsizlar, bir-biringizga juda moslisizlar. Faqatgina o'sha bir isi o'sha xayoliy narsalarga bormasdan turib, o'zingizlarni bir ozgina muhofaza qilinglar. To'g'ri tushuninglar deb rosa maslahat berdik-da bular. Mana ko'ryapsizmi? To'g'ri maslahatlar bergan ekansiz. Bobur aka, marhamat, so'ng so'zni beramiz sizga. Xulosa sifatida? Xulosa sifatida mana hozir statistika ma'lumotlari aytdingiz. Bobur aka, vaqtimiz juda cheklangan. Shu statistika bo'yicha ayollarni ko'proq rashkchiligini tushuntirib berish oson, chunki ayollar qadimdan uydagi o'choqni saqlovchi, erkaklar ovchi hisoblanadi. Yana bitta qo'shimcha, ruhiy kechinmalarni sog'liqqa ta'sir masalasida insonning sog' bo'lishining 3ta omili bor. Birinchi ko'p harakatlanishi, ikkinchisi demak stressdan nariroqda bo'lishi va kam ovqatlanish. E'tibor bergan bo'lsangiz, stress alohida ahamiyatga ega. Ruhiy kechinmalar stressga olib keladi, albatta insonning tanani kasal bo'lishiga olib keladi. Rahmat aytamiz. Rahmat katta, Bobur aka, uzr so'raymiz. Vaqtimiz chegaralangan, vaqt oliy hakam. O'zbek oilalariga rashk qilmang demaymiz, rashk qiling, lekin har bir narsani me'yor bor, me'yordan yiroqlashmang. Ayollarimiz erkaklarga, erkaklar esa o'z navbatida o'z ayollariga ishonch bildirsinlar. Bir-biringizga bo'lgan ishonch hech qachon yo'qolmasin. Yana gap chiqdi ko'rsatuvida didor g'animat uchrashguncha omon bo'ling azizlar. Xayr, salomat bo'ling.